Tahriyatimizga Toshkent shahar Yakkasaroy tumani 2-Murobod ko'chasida yashovchi Dilmurod aka Mirusmonov bir xil muammoga ikki xil yondashuv bo'layotganidan norozi bo'lib murojaat qilmoqda. Ya'ni poytaxtimizda qad rostlayotgan Murobod Avenue kompleksi mansabdorlari ayni shu mahallada yashovchi Dilmurod aka Mirusmonov xonadonini sinovga tushganligi va hududni tezroq bo'shatish kerakligini aytib kelmoqda ekan. Hattoki majburiy ijro byurosi xodimlari ham kunora xonadon mehmoni bo'lishmoqda. Sud hukmlari ham negadir hududni tadbirkorga berilishini yoqlamoqda. Dilmurod aka bilan bir hududda joylashgan yahudiylar ibodatxonasiga ham Murobod Avenue egalari hududni bo'shatishni so'rashgan edi. Biroq ular Moskvadan advokatlar chaqirib, o'z huquqini himoya qilishdi va hattoki hokimlar ham bu yerga yetib kelishgan edi. Men irqchilik qilmoqchi emasman, lekin nega bir xil muammoga ikki xil yondashmoqda? O'z yurtimda o'z uyimga egalik qila olmayapmanmi? Deydi Dilmurod aka Mirusmonov. Bir necha yil avval sinov muammosiga duch kelgan Dilmurod aka bugun endi butunlay uysiz qolishi mumkin. Aytishlaricha, bu tadbirkorlarning oshig'i olchi bo'lmoqda ekan. Xo'sh, rostdan ham shundaymi? Yoki fuqaro murojaati kerakli tashkilotlar tomonidan o'rganiladimi? Mana shu orqamizda ko'rib turganingiz 2-Murobod ko'chasi 7-uy, Yakkasaroy rayon, Toshkent shahri. Adres bo'yicha yashab kelmoqdaman oilam bilan. Bu uyimiz Toshkent shahar hokimi qarori bilan sinovga tushgan. 2017-yil shahar hokimi 6 gektar yerni Absolut Business Street korxonasiga ajratgan. Bu Absolut Business Street korxonasi ta'sischilari Golden House shirkati, shu Toshkentda juda mashhur shirkat, hozirgi kunda Mirobod Avenue proyekti qurishyapti. Lekin ajratish, yer ajratish paytida qonun buzarliklar qilingan, sababi biz bilan hech kimdan roziligimiz olinmagan, maslahat qilinmagan. Bu joy masalan davlat ehtiyoji uchun ajratilmagan. Shaxsiy bir ko'p qavatli binolar qurish uchun ajratilgan yer. Shu bilan 2017-yilda bu yer ajratilgan bo'lsa, bular 2018-yildan boshlab buzish ishlarini boshlashdi, sekin-sekin. Masalan, qonun bo'yicha birinchidan yer ajratilgandan keyin 6 gektar yer ajratilsa, butun yerni bo'shatib olib, keyin qurilish boshlash mumkin. Lekin bular bunaqa ish qilmadi. Sekin bir chetdan buzishni boshladi. Ko'pchilik o'sha buzilayotgan paytda, masalan, yashab turgan bo'lsa, yonida uylar qurilishi boshladi, o'sha stroykan tegida yashashga majbur bo'ldi. Shu sabablar bilan ba'zilari masalan kerak bo'lsa kamroq kompensatsiyaga rozi bo'lib chiqib ketishgan to'g'ri keldi. Endi bu yerda ba'zilar rozi bo'lib chiqib ketdi, ba'zilari norozi bo'lib ketdi. Har xil holatlar ko'p bo'lgan. Men o'zimni holatimga aytadigan bo'lsak, bizani 2019-2020-yilda birinchi marta sudga berishdi majburiy ko'chirish bo'yicha. Davolizimni mazmuni shuki, meni yashab turgan, mana orqada ko'rib turganingiz yangi 300 kvadrat uydan tekstil kombinat ichida qurilgan arzon uylar bor, 135 kvadrat uyga davoriz talabini kiritgan sudga bilan. Ya'ni ikki barobar kamroq maydonga ko'chirishini davorizga qilib kiritishgan. U yoqda 1-2 oy sud davom etib, shu bilan keyin buni davorizdan qaytarib olgan 2020-yilda 2021-yilda yana mart oyida boshqatdan yana xuddi shu bir xil davorizani sudga kiritishdi. Yana shu 135 kvadrat ko'chirish masalasi bo'yicha. Keyin sudda biz, demak, menga masalan o'tdi sud paytida sudga borgan paytimda menga o'z da'vo arizasini tanishtirish ruxsat berishdi. Ko'chirishni talab qildi, boshqa kunga yo'q deyshti. Birinchi majlis so'zida Sulaymanovlarni Institut Sulaymanov otsenkasini belgilash qaror qilindi. Bir oy muddat, ikki oy muddat o'tgandan keyin Sulaymanov o'zining bahosini chiqardi. Biz uyga kirgizmadik, sababiki Sulaymanov bu davlat ekspertizasi, montaj qurilish ekspertizasi. Hech qanaqasidagi bozor qiymatini aniqlashga vakolati yo'q. Bularni masalan oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, yerni bahosini deylik 30 ming dollar deb baholash mumkin sotkasini. Bugungi kunda deylik shu joylar masalan 80, 90, 100 ming dollar undan ham balangi sotilayotgan payt. Uy masalasi, binoni masalasini ham Sulaymanov masalan va hujjatlarda bor ko'rsatishim mumkin. Zatratli metod, ya'ni sarf xarajat metodi bilan hisoblab turib, uyingizning bahosini chiqarib beradi. Masalan, mana mana shu orqada turgan 300 kvadrat uyni 100 ming dollar atrofiga chiqarib bergan deb bahosini. Faqatgina sarf xarajat yo'li bilan qaraladi. Bu sarf xarajat degani bu bozor qiymati degani emas. Masalan, men sarf xarajatim shu uyga 100 ming dollar ketgan bo'lishi mumkin. 100 ming dollar ham hisoblashdi masalan. Lekin buni bozor qiymati 100 ming emas, 300 ming, 400 ming bo'lishi mumkin. Mana masalan oddiy misol, bularni o'zini o'sha Mirobod Avenue'da qurayotgan uyini misolini oladigan bo'lsak, balki men bilmayman, nech pul tushgan, kvadrat metr 500 dollarga tushayotgandir yoki 600-700 dir. Lekin bularni sotayotgan narxini price list oladigan bo'lsak, 2000-2500 dollardan sotishyapti.
Nima degani? O'sha 2,5 ming dollarlik bu bozor qiymati degani. 600 dollar bu sarf xarajat degani. O'ziga xohlagan o'ziga nisbatan bular menga beradigan kompensatsiya evaziga bermoqchi bo'lgan uylarni aytayotganki, mana bozor qiymatidan bizada uyimizdan to'g'ri kelsa mana beramiz deb 2,5 ming dollardan hisoblab turdi. Lekin mani uyimi kerak bo'lsa, aytayotganki yo'q deb. O'sha Sulaymonni necha pul baholab bersangiz, shu mashinani qabul qilamiz deb. Sudda shu narsa juda katta adolatsizlik bo'ldi. Bizani mulkimiz xususiy mulk. 53-chi konstitutsiyani moddalariga ko'ra, moddasiga ko'ra mulk huquqi daxlsizligi bor. Ya'ni undan tashqari boshqa qancha qonunlar bor? Mulkni himoya qiladigan qonunlar bor. Lekin bular buni davlat ehtiyoji uchun analogiyasini qo'llab turib, bizani ko'chish harakati qilib yotibdi. O'sha sudda ham shu moddalarni qo'llashyapti. Hattoki o'sha bular o'zi qo'llayotgan moddalarga ham sudda amal qilmayapti. Ya'niki, masalan, 70-uy-joy kodeksi 71-chi moddasida davlat uydan ko'chiriladigan tartibi belgilangan. Yashab turgan maydondan kam bo'lmaganiga ko'chirilish kerak. Mana 300 kvadrat, mana 135 kvadrat ko'chiriladi. Undan tashqari 27-chi moddasi bor, bular ham qo'llayotgan uy-joy kodeksi. Bu yerda aytilganki, ijtimoiy norma saqlangan holda ko'chirilish kerak. Biz bu yerda 15 kishi yashaymiz. 9 nafar farzandim bor. 15 kishining 16 kvadrat ijtimoiy norma bo'lsa 240 kvadrat bo'ladi. Ya'ni mani ko'chirsa, davlat ehtiyoji bilan bo'lganda ham 240 kvadratga ko'chirish qaror chiqarish mumkin yoki da'vo arzi kiritish mumkin. 135 ga ko'chiryapti. Hech qaysi normaga to'g'ri kelmaydigan holda bizani ko'chirish qarorini chiqarib berishyapti. Undan keyin sud qarori chiqqandan keyin bir adashmasam 10 kun, 15 kundan keyin MIB to'polon qilib keldi uyimga. Uyimgacha kelib, "Mana uyingni bo'ldi, ana qog'ozni olib keldi, 15 kun ichida muddat sanga chiqib ketishing kerak. Chiqib ketmasang majburiy tarzda ko'chib ketdi. Ey, to'xtab tur, insofing bormi? Biz hali oliy sudga beramiz. Hali vaqt kerak bu narsaga to. Ey, sen de oliy suddan to'xtatish qarorini ola olmaysang, bu 2 oylab suriladi. Men 15 kundan kelaman deb. Meni qo'rqitgan, uylarim qo'rqitgan. Yarim kechasi 12 da hammaga SMS jo'natdi, ijro ishi qo'zg'atilgan. Bu qanday nima degani? Hamma sog'lig'i ketyapti, bu asablik ketyapti. Qanaqasiga bu narsa mumkin? O'zim shaxsiy uyimda hech kimdan qarzim yo'q, davlatdan qarzim yo'q. Bular kelishib qo'ygan bir kelishuv bergan joyim yo'q. Biz qaysi nechta joylarga murojaat qildik? Prokuraturaga murojaat qildik, ombudsmanga, undan tashqari apparat, prezident apparatiga murojaat qildik. Hamma joylarga murojaat qilganmiz. Hokimiyatga, shahar hokimiyati bilan uchrashdik. Hamma aytyapti, mulk daxlsiz deyapti. Lekin hech kim amaliy yordam berayotgani yo'q. Sudda ish ko'rilayotgani uchun bo'ldi, sud to'g'ri qaror chiqarib beradi. Qanaqasi sud to'g'ri qaror chiqaradi? Mana rayon bilan shaharni biz yutqizib bo'ldik. Bizani ko'chirish qarorini berdi. Men tushunamanki, agar mani 300 kvadrat uyimdan 600 kvadrat kvartiraga ko'chirishni talab qo'ygan bo'lsa-ki, men norozi bo'lib yursam, ey insofing bormi deyilsa. 300 kvadrat uyimdan 135 kvadrat uyga ko'chirish bu qanaqasiga o'zi adolatga to'g'ri kelmaydi umuman hech qanaqasi. Mana bugungi kunda mana shunaqa adolatsizlik ko'p bo'lganligi uchun iyun oyida yangi qonun qabul qilindi. Davlat jamoat ehtiyojlari uchun yer kompensatsiya berish tariqasi bilan yerlarni majburiy olish. O'sha yerda ham belgilanganki, faqatgina va faqat jamoat ehtiyojining nimadan iboratligini ko'rsatib ketilgan. Ya'niki, ko'prik qurilishi, boshqa yana bir davlatga tegishli bir qanaqa binolar qurilishi shuning uchun boshqa sabablar bilan ko'chirib olish mumkin emas deb belgilangan. Bu narsadan tashqari mana konstitutsiya hozir prezidentimiz o'zgartirishlar kiritayotdilar va alohida 53-chi moddasini ta'kidlab o'tdilar. 53-chi konstitutsiya moddasi o'sha mulk daxlsizligi to'g'risida bu yerga qo'shimcha modda kiritib, faqatgina jamoat ehtiyojlari uchun majburiy olib qo'yish mumkin deb modda kiritilyapti. Prezident televizor o'zlari chiqib, Shavkat Miromonovich aytayotdiki, mana xudo xohlasa endi shu bilan mana masalalarga, snos masalalariga nuqta qo'yiladi. Bu demak, bu masala ochiq bilinib turibdi, hamma bilib turibdi bunaqa masala borligini. Bundan tashqari yonimizda qo'shnimiz sinagoga bor, yahudiy ibodat xonasi. Bularni ham sudga berishgan, lekin bularni sudga qo'ldan kelmadi. Golden House ko'chani qilish, yutib chiqish, yutqizishdi sudni. Sababiki bular juda katta to'polon qilishdi, bu yerga o'sha paytdagi hokimni, shahar hokimi ham kelib ketdi. Bo'ldi, sizlar hech kim tegmaydi dedi. Bular sudda keyin hokim qarorini atmin ham qildirishdi. Lekin biz ham xuddi shu paytda sudlarga murojaat qilganimizda bizani qarorimiz atmin bo'lgani yo'q. Bu qanaqasi ikkita dvoynoy standart bo'lib qoldi bu yerda. Ularga nisbatan qonun ishlayapti, lekin oddiy fuqaroga nisbatan qonun ishlamayapti. Bularni kuchi bor, o'ziga kuchli advokatlar ola oladi, chet ellardan kerak bo'lsa yordam, o'sha yuridik yordam ola oladi, lekin biz endi ola olmagan shu bizni jamiy mulk daxlsizligimiz buzilib ketaveradi, uylarimiz buzilib ketaveradi. Masalan, bu yerda u odam ajratishda emas gap, lekin ikki xil standart bo'ladi. Ularga nisbatan qaror qonunli ishlayapti, lekin bizga nisbatan qonunli ishlamayapti. Bu yerdagi masalan bular qurilishlar shaxsiy qurilish. Shu yerda mani uyim buzib turib 5-6 qavat mani ko'rib turganingizdek uy qurmoqchi. Har bitta qavatini o'sha kvadratni 2000 dollardan sotadi.
Biz aytamiz ki, bizni rozi qila olmasang, bo'lmasa bizmi deyamiz. Biz senga va'da qilib qo'ygan joyimiz yo'q. Boshlasang, biz chiqib ketaveramiz deb. Men rozi qila olmayman, biz shu yerda yashashga rozimiz. Bizni temaylar. Hech narsa so'rayotgan joyimiz ham yo'q bularga. Faqatgina bizni tinch qo'yil. Mayli shu yerda qurilish tegdi bo'lsa ham yashab ketaveramiz biz. Kelishuvga harakatli bo'lgan, bular tomonidan taklifli bo'lgan. Lekin bular tomonidan bo'yotgan taklifli juda past taklifli bo'lgan. Bizga umuman to'g'ri kelmaydigan taklifli bo'lgan. Biz masalan o'zlarini mayli shu ko'chirishga kerak joy bo'lsa sizga bizani taklif bizani anaqamiz rozi bo'ladigan narsamiz 300 kvadrat uyimga mana shu joyim o'zidan 300 kvadrat uy berdiganmiz. Ya'ni men san deb boshqa joyga ko'chmay, lokatsiyam, maktabim, bog'cham o'zgartirmaydiganman. Shu yerdan berdiganmiz. Lekin buni nima deyapti? Yo'q, bizani uylarimiz qimmat deyapti. Kvadrat 2000, 2000 dollar misolda. O'tam 300 kvadrat 500 600 ming pul bo'lib ketyapti. Pulga aylantirib o'lchashyapti. Lekin mening uyim kelganda buni past deb hisoblashyapti. Hammaning uyi o'ziga qiymati bor-da, o'ziga qimmat. Men masalan, mana shu uyni 1 million dollarga ham sotmayman. Otamdan qurgan uyimiz shu. Mana shu yerda men yashashga roziman. Masalan, ko'chadan kimdir kelmang, shu uyni sotmang deb. 1 millionga sotsa, men sotmayman. Sotish niyatim yo'q chunki men ko'chish niyatim yo'q. Bu uyni yashash uchun qurganmiz. Bundan tashqari, bizga murojaat qilgan joylarimizdan bittasi mana may oylarida sayyor qabullar prezident apparat tomonidan o'tkazildi. O'sha yerda Xudoy bergan Tursunxon Aydarovich prezident maslahatchilari bilan ko'rishdik. Ular ham mulk daxlsizligi to'g'risida yettilik rahslarni rozi qilib, faqatgina bilish mumkinligini sababi bu qurilishda davlat ehtiyoji emas. Shaxsiy biznes uchun sizlarni kelib rozi qila olsa, olib, keyin faqatgina joylarni bir narsa qurish mumkinligi to'g'risida gapirganlar va bu bizga amaliy yordam berishini so'z berganlar. Lekin bizani murojaatimiz menimcha yo'qolib ketdimi bilmadim. Sabab bizga hech kim kelmadi administratsiyadan. Mening murojaatim mana shu vakolatli idoralar, administratsiya prezidenti, prokuratura, Toshkent shahar hokimiyati, jurnalistlar bizani murojaatimizdan ko'rib chiqinglar. Iltimos kelinglar, mana shu yerda ochiq muhokama bo'lsin. Hammani oldini mana gaplashinglar, ko'ringlar. Men haqmanmi yo bular haqmi? Biz shu yerda 15 kishi yashayapmiz. Hozir ertangi bizni sudlarga yutqizib ketadigan bo'lsa, MIB kelib bizani uydan majburiy ko'chirib yuboradi. Bu nima degan narsa? O'zbekistonda adolat sudlar ishlamasa bu qanaqasiga bo'ldi? Kim ishonadi bo'ldi? Ertaga investorlar ham kelmay qo'yadi bo'ldi. O'sha uchun bu narsalarga nuqta qo'yish uchun men iltimos qilaman, o'sha vakolatli idoralar kelib, bizlar bilan shu yerda anaqa qilib muzokaralar o'tkazsin.